Maza uxlabman. Barcha. Xo'sh. Qishloqimizda nimalar bo'lyapti ekan? Xo'sh. Barcha salom, sizlar bilan yana Free Fire yut bo'ladi. Endilikda sizlar bilan men Minecraft o'ynab ko'raman, do'stlar. Xo'sh, videomiz yoqsa albatta like, obuna bosib qo'yinglar. Challenge biz challenge qilmaymiz, challenge qilgan paytimda aytaman bu gaplarni. Hozirda sizlar like, obuna bosib qo'yinglar hammaga. Ne xayr deyapman, o'zarasizlar adashib ketdim. Xo'sh, mana do'stlar, boshladik. Tamam. Ko'rinish damlamachi bo'lgan ekanman, o'zim ham bilmayman. Ishlayotgan shuni bilamiz do'stlar. Uyim такой, ko'rdinglar? Nima bu? Evet. Biza e'tibor bermaysiz, chiqadi. Man do'stlar, man yangi nima ochdim? Minecraftni avvalo eshikni ochamiz. Pulimiz bor ekan. Kerak emas axlatlarni ichiga solib qo'yamiz. Bizga в общем kerak emas. Nima ushlab turamiz? Shunaqa narsani solib tashlaymiz do'stlar. Men solaman degancha sizlarga obuna bosib qo'yinglar. Tak. Bo'ldi. Yotoq kerak. Ana. Bo'ldi do'stlar. Mana shunaqa qilib qo'yay. Hech nima qilmayman. Endi biza bu yoqda shunaqa. Nima bu? Voy, golem! Xayoli. To'y, like bosasizlar, golem. Like bosinglar, to'y. Like obuna bosinglar, golemga yechishaman. Ye, jitillar uyalmisizlarmi? Kuppa kunduz kuni, uyalmisizlarmi sevgisi qilishga? Ha, endi sen unda. Evet. Ye. Emalama. Ko'rmay qo'ygan. Давай. Like bosinglar, obuna bosinglar. 1 3 2 Tamam. Ses mi? Ha? Brat ses. Ne? Так, житель ko'ramiz. O'zini qolib ketdi. Ko'rmay do'stlar, avval do'stlar. Bu yosh bilan uramiz biza. Shuning uchun mana qanaqa joy ekan, mana mana kirib ko'ramiz. Nima bo'lgan bu yerga? Sandiq. Nima qop-qorong'i bo'lyapti bizlar nima qilamiz desanglar do'stlar. Xo'sh, mana kiramiz. Narsalar o'zim cho'tka. Lekin men qurmaganman bularni. To'g'risi men qurmadim. Vah. Yiqilib tushdim. Hemen chiqamiz. Do'stlar, Bu nima ekan? Bitta narsalar bor ekan. Biz tegmaymiz. Nima kerak bizga, o'zimiz mehnat qilib topishimiz kerak, to'g'rimi, do'stlar? Shu gapim to'g'ri bo'lsa, layk qo'yinglar. Bu man beraman. Qoch, yo'latirmay. Do'stlar, biza endi mana bu portlab ketganmi? Bu mamlakat kimniki? Nima bor ekan? Do'stlar, agar mana shu video 100 ta emas. Agar mana shu video, так, 101 layk yig'sa, keyingi qismda nimalar bosib qo'ysam, keyingi qismda mana shu podvalga kirib ko'ramiz, do'stlar. Nimalar bor ekan, sizlar bilan albatta ko'ramiz. Layk bosib qo'yinglar. Sizlar bilan Free Fire yut bo'ldi, do'stlar. Hammalar yoshib beraman. Давай, 101 mingta layk va 22 ming yangi obunachi kerak menga. O'shandan mana shu yerga kirib ko'raman va sizlar ham birgalikda men bilan ko'rasizlar, do'stlar. Sizlar bilan Free Fire har doim bilan yut bo'ldi. Layk, obuna bosib, esdan chiqmasin.